Assalomu alaykum. Bugungi videoda Bitcoinning halving jarayoni qanday bo'lishini ko'rib chiqamiz. Bitcoinning halving jarayoni va u qanday sodir bo'ladi? Halving jarayoni toki emissiya qilingan 21 million Bitcoin mining qilinguncha davom etadi. Kanalga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Bu menga sifatli kontent yaratishda motivatsiya bo'ladi. Halving Bitcoinning narxiga qanday ta'sir qiladi? Bitcoinning narxini o'sishini ta'minlay oladimi? Keling, bugungi videoda shu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Bitcoin halvingi bu shunday holatki, minerlarning tranzaksiyalarini tekshirishga, Bitcoin tarmog'ining xavfsizligini ta'minlashga va qiyin matematik bloklarni yaratishga ketkazgan energiyasi uchun beriladigan mukofotni 2 karra qisqartirish jarayonidir va bu holat har 4 yilda bir marta sodir bo'ladi. Biz bilamizki, Bitcoin bor yo'g'i 21 million tanga miqdori bilan chegaralangan. 21 million tanga mining qilingandan keyin boshqa yaratilmaydi. Ya'ni sizga mukofot sifatida Bitcoin boshqa berilmaydi. Chunki Bitcoin hech qaysi bir tashkilot yoki kompaniyaning nazoratida emas. Bitcoin mining qilish jarayoni ishga tushganda har bir blok uchun 50 BTS mukofot sifatida berilgan. Hozir men Bitcoin mining qilish jarayoniga to'xtalmoqchi emasman. Xullas, kod shunday yaratilganki, har 210 ming blok yaratilib tarmoqqa qo'shilgandan keyin halving sodir bo'ladi. Har bir blok yaratilishi uchun esa 10 daqiqa atrofida vaqt talab qilinadi. Yetarlicha miqdorda bloklar yaratilgandan keyin blockchainga qo'shiladi va bu 4 yil vaqtni talab qiladi. Birinchi halving 2012-yilda sodir bo'lgan va mukofot 25 BTS ga teng bo'lgan. Ikkinchisi esa 2016-yilda mukofotni 12.5 BTS ga tenglab qo'ydi. 2020-yildagi 6.25 ga. Oxirgisi 2024-yil 20-aprelda 3.125 BTS ga qisqartirdi. Xo'sh, bu Bitcoinning narxiga qanday ta'sir qiladi? Talab va taklifga asoslangan holda bozorda narxning o'sishiga ijobiy ta'sir qiladi. Chunki bozorga kirayotgan bitcoinlarning miqdori kamayadi. Agar bozordagi taklif oshsa, bu uning qadri o'sishiga va defitsit bo'lishiga olib keladi. Hisob-kitoblarga ko'ra, oxirgi halving 2140-yilda sodir bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Undan keyin minerlarga yaratgan bloklari uchun Bitcoin berilmaydi. Ammo ular rag'batlantirish sifatida komissiyalardan ulush oladilar. Bitcoinning narxi 2024-yilda $100,000 ga chiqa oladimi? Nima deb o'ylaysiz?